Йо, ассалаумағалейкум, достар! Бүгін сендермен мен, Арман. Мен бүгін жаңа видео түсіріп жатырмын. Яғни мен бошқа қишлоққа кетіп қалдым, бұл ikkinchi bo'limi. Men u yerdan pullarimni ololmadim. Afsus. Ha, sen jiddiy aytasan. Yangi kamera sotib oldim. Qalay? Zo'rmi? U qishloqda menga o'rin yo'q ekani belgili bo'ldi. Men endi yangi o'sha qishloqda, yana bu qishloqda qolman. Men bu yerdan bu uyni oldim so'rab. Voy jallod. Mana shu uyim, yerdim uyi, mana shu mening uyim. Ketgan qo'y. Ha, menda bu yerda shilli joy bor. Nima qilyapsan? Men seni ko'rgani kelgan edim. Men sening ko'tibokangni aytmoqchiman. Yo'q. Pishiringni. Ha, mayli. Kayfiyatni buzmaymiz. Kayfiyatni buzmaymiz. O'zi men bu orolga shunchaki yashash. Do'stlar, bu uyda bak bo'lyaptimi? Nima bu? Assalomu alaykum, birodar. Tuvalet desang bo'ladi. Bu qishloqda hamma boy. U uzun qishloq. Nima bo'lgan bu qishloqqa? Короче, men огород sotib olmoqchiman. Merdan so'rab, mer uyindami, uyinda emasmi yoki boshqa yoqda yashar. Uni bilmadim-ku, lekin merda uyinda yo'q. Mer boy bo'lsa-chi bu. Mana shu merning ikkitasi va menga bu sut va sut bular ham bor. Mer bu yoq betning meri juda ham boy ekan. Ko'p uylar, ko'p qishloq. Bu qishloqda albatta hech kimni tanimasdan, hech yerga asilmasdan yuraman degan umiddaman. Endi bu yerda so'z berolmayman. Bu mening uyim, mana. Bitta ovqat yeb olamiz. Men nima qilishni bilmayapman. Bu yerda mening pullarim bor-da. Mana mening pullarim yaramasdak yetadi merga. U merning kamerasi bor. U bilan alohida so'zlashsam bo'ladi. Mer. Ha, nima gap? Yangi kelgan o'yinchi. Mer. Men bitta otni sotib olsam bo'ladimi? O'zim fermerchilikka degandek. Ha, mayli. Yarim istak izumrod. Sundukka qo'y, tekshiraman. Agarda o'tirib oladigan bo'lsang, qishloqdan haydalasan. Yo'q, o'tirib olmayman. Qo'yganimni ko'rdingizmi? Ha, hech narsa olmadingmi? Xo'p, mayli. Endi omad yor bo'lsin. Xo'p, mer. Voy, do'stlar, ko'rdinglarmi? Merning davusin. Bu davus degan dunyoda yo'q davus qo'y. Qo'pol o'ynaw bo'yicha birinchi o'rinda oldim deyapti. Mana uy mendan chiqaman desam. What the? Unda hozir bir narsa qilamiz. Uydamizda bu uyda kim turadini menga qiziq. Voy jalod. Bu yoq bitta o'rmon, adashib qolishdan xohlamayman. Shuning uchun ko'tni qisib uyga surab olamiz. Bu yoq bitta uyni unutib qo'yish hech gap emas. Ey jitillar, nima qilib yursinlar? Men kravatda birinchi marta sakrashim. Ura! Sen nima qilib yursan? Menga pul berib tura olmaysanmi? Mening 4 ta bolam, 2 ta xotinim. Yo'qolgan, o'zim pulim yo'q. Suramiz sen ham bitta. Sen menga aytib beraman. Yo'qol, ey. Sen mening uyimga kirib yursan, bor so'raqoringni so'langlar. Siz soliq to'lamaysizmi? Ha? Biza kuniga emas, oyda bir ratgina beramiz. U ham bitta стак изумруд. Ha, manga aytgan edi. Manga shunday deb aytgan edi. Ey, zotsiya qilasanmi? Ezilib ketdim-ku. Bu mening falconim, ma bu yoqda mening qishlog'im. Iltimos, kirmay turinglar. Bitta o'tirib mazza bo'lash. Menga uxlashga bo'lmaydi-ku. Menga pul topish kerak. Men oddiy sotib olgan edim, o'zi qaytadi dedi menga. Merdan so'rab ko'raman. Mer. Mana shu yerda olsam bo'ladimi? Ha. Shu hozir menga bo'ldi, mer bilan bo'ldi, yaxshi, mayli. Mer bilan hammasini gaplashdim, dedi. Nega, короче, tekshirib menga изумруд olaberaman. Kuniga, do'stlar, qancha olishimni aytaymi? Aytaymi? Aytaymi, aytaymi? Voy jalod yetmayapti. Ana yetmayotir, do'stlar. O'zinglar bayqayapsizlar g'oy. Nerdan azizlar, nedasin? O mening ishim. To'g'riladi. Voy jalod. Endi buni merga bersak, man 8 ta изумруд olsam bo'ladi. Voy, sabzining dami yo'qotgan. Mer, mana sundug'ingizga solyapman. 8 ta изумруд oldim. O'zimning yarim стак berganini oldim. Mayli, 20 ta bo'pti. Mayli, bo'pti, yo'qolgan endi. O'zi bir oyda qancha kun bor? 8 ta изумруд yetsa bo'ldi menga. Nima bor boshqa? Do'stlar, men bir narsa qilayin deyotirman. Ya'ni merning sundug'ida qancha изумруд borini ko'rgim kelib turibdi. Men sanamgan bitta ishim bir qo'limga ketibdi. Buni o'zingizdan bilasizlar, bu merning tagini ish. Jalod. Mayli, unda uydan balkon qazishga to'g'ri keladi ekan. Nimayam qiladi? Bu yerdan bitta olma surtizimni yechmay demaydi-ku ya. Mer, ha, nima bo'ldi? Menga bitta olmaz bitira olsam, ha, ol. Bo'ldi, yo'qol endi. Короче, hech kim payqamay turganda o'sha siz. Hech kim haydagani yo'q, ko'rganida yo'q. Endi esa buni yog'ochga aylantirib, budan istaymiz, suyib. Men podval qaziya men podval qazmasam bo'lmadi. Voy jalod, qayerdan deyman endi? Do'stlar, men sundug'imni baribir ishlatganman, kerkalar kerak. Menga yana Bu yerga hech qanaqa chet ellarda kirilmasligi uchun mana shu blokni qo'yib ketamiz. Давай endi yerning uyini ko'ray. Voy jalol. Достар, мен төбеге шығып келмесем болмады. Менге sham kerak bo'lyapti. Nima bo'lsa, agar hakerlar keladigan bo'lsa, hakerlar bizga aytib qo'y, adminlar bizga aytib qo'ydi. Adminlarga yoza bering deb. Bizga hakerlar keladigan bo'lsa, ya bizga teshmoqchi bo'lsa, bizda admin bor ekan. Bizga ko'tning judrig'idan degizamiz. Do'stlar. So'ning uchun aytaveradigan emas, aytavering dedi. Bu Sunduqqa qochisham shu. Достар, көрдіңдер ма, мал екен ғой. Мынадан ұрласам қандай болады екен? 23та зымырат ұрладым. Men qayerdan bilib o'tibdi? Meni bunaqa yo'q ekanimni faqat bu yerga yopish kerak. Bo'lmasa bizani mer itaradi. Mer meni o'ldirish. Ya'ni meni ekanimni o'ldirishi aniq bo'ladi u ko'zda. Ber meni. Ha? Достар, сонда мен бүгін видео аяқталды.